Dombaq tovuq mu bu? Tamam, bu 1 kilo 700, bir danası 75'ten koyduk Yangi Bazarda. Kanat çöllü soğuşunu vurup pişadi. Asır tandır tovuqları Yangi Bazarda yo'lga qo'yildi. Ağa yaxshimisiz? Rahmat, assalomu alaykum. Bundan bo'lsa Yaxshimisiz? ochib berdingizlarmi? Ha, xudo xolasa. Dombaq tovuq mu bu? Tamam, Necha kilo chiqadi bu? Bu 1 kilo 700 qalmoqdi. Pishgandan keyin 1 kilo 100, 1 kilo 200 bo'ladi. Tandırda pishiramiz. Kelmaydi ekan-da. Hava 500 gram tashiydi. Bu Urganchdagi ikkinchi filialmi shu Hava, asr? asr tandır tovuq Urganchdagi. Yangi Bozorda ochdingiz axir. Xudo xolasa Yangi Bozor sentrida ochdik. Necha so'mdan buni bir danasi? Mana shu bir danasi 75'ten koyduk Yangi Bazarda. Aslı 80 so'mdan. Hava, yanda 80 ming so'm Urganchda. Soğusu içinde. Kanat çöllü soğuşunu vurup pişadi. Dastlabkilar bormi? Dastlabki taksida yapıp beramiz bu yerda. Taksidan chiqarib berasiz. Tamam. Hozir pishiramiz, ko'rarsiz, xudo xolasa. Bu endi to'ylarga nelarga? To'ylarga zakaz olamiz. To'ylara 10 ming so'm azaytib beramiz. Qaytib berasizlar, ko'proq bo'lsa. Ko'proq bo'lsa 10 ming so'm qaytib beramiz. Mazalı tovuqlarımız. So'shni bo'lib pishadi. Siveji günde alıp yine marinovka etamiz. Bir gün marinovkada duradi. Bu akşam geçte soyulgan tovuqlarımız yine geçesi bilen marinovkada duradi, tuz alıp yine bugün pişiremiz. Siveji. Kiloga emas bizdenki. Danaga satamiz. Şu bir danasını saylab ala veradilar. Hammasi bir xil paşt. O'tiradigan mestolar ham bor. Xohlasangiz jo'ralaringizdan yeb ichib ketsangiz ham bo'ladi. Bu yerda ish vaqti nechaga bo'ladi? Azanda şu 10'a tayyor bo'ladi. 9:30 birinchi tandırımız. Kechki 9-10'gacha bo'lamiz. Telefonlashib kelaveradilar. Yangi Bozor tuman markazidagi. Hozir ko'chaga chiqib sizlarga ko'rsatib o'taman. Trend kafeni bilasizlar, shuni yon boshida bo'ladi. Puska yo'l, Urganch Gullan yo'ldi bo'yinda. Mana bu yog'imiz Gullanga ketadigan yo'l, bu yog'imiz Urganchga ketadigan yo'l. Mana yerda Puskay bo'ladi. Trend kafe bor, avvalgi Lavash Center'dan o'rnida ochildi. Urganchda asr tandırdan ikinchi filiali shu yerda ochildi buni. Yarim soatda tayyor bo'ladi. Bemalol kelib shu yerda zakaz etib oldirsangizlar ham bo'ladi, taksidan chiqarib beradi. Xohlasangiz shu yerga kelib jo'ralaringizdan yeb ichib ketsangiz ham bo'ladi. Yo'l usti kechki 10gacha xizmat qiladi. Azonga 10ga tayyor bo'ladi. Kelaverasizlar. Kim qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar do'stlar.